Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Agar ovozim yaxshi eshitilmasa xafa bo'lmasa, bo'ron boshlandi. Ha, yozgi bo'ron. Ha, oyoq chang. Elbeka zo'r yangiligim bor dedi, ko'rsatdim dedi. Har doimdek aktiv bo'lasiz do'stlar. Tekiniga glam olasizlar, umra safari chiqadi, podarkalar bor. Kim uchun? Hamma sizlar uchun. Bitta sharti. Ko'proq like bor-u, shunday-da, like. Bizga ochko bermaydi, faqat ko'proq ko'radigan odamlarga yetib boradi. Masalan, uchun oramizda kimdir qiynalgan bo'ladi. Arzon gramlar qayerda borligini bilmaydi. Laklar qancha ko'p bosasiz, arzon gramlar qayerda borligini bilish uchun ko'proq like bosasiz do'stlar. Like yetkazib beradi. Ko'taradi. Har doim sizlarga arzon joyni ko'rsataman. 10 sekund gazni bosamizda skidkalar ko'rayapman. Hali men aytgan yo'q, qanaqangi skidka borligini menga kel dedi, yangilik nima bor, topib ishlaga dedi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Salom. Xalas. Ilbek qayerda? Mana, pardon, katta do'kon do'stlar. Ha. Ilbek aka, tayyormisiz? Chalpayaptimi? Chalpayaptim, bolalar. Charchaganda. Kech bo'lib, assalomu alaykum. Charchaganmisiz? Kechmisiz. Kayfiyatlar yaxshimi? Allohga shukr. Nima gaplar, Ilbek aka? Eshitaman bunga? Ha, konechno, albatta. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz obunachilar, Qurshid Abzor Toshkent bozori TikTok, Instagram va musofirdagi qaddi baland qadrdonlarim, hammalarga alangali salom. Umringlar uzoq bo'lsin. Yo'q, xavotir olma. Chot sinovdan o'tdi. Umringlar uzoq bo'lsin, kam bo'lmanglar. Boringlarga shukr. Qo'limizdan kelgancha mana sizlarni xursand qilish harakat qilamiz. Sizlarga chiroyli va aksiyani bombasini e'lon qilmoqchi bo'lsa, nasib bo'lsa. Yengilliklardan, yengilliklardan. Mana hozir 5 kunlik aksiya qo'yamiz. Aksiya ichida aksiya deydi buni. Aksiyaning ichida yana aksiya bor. Aksiya ichida aksiya 5 kun, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Mana shu kelayotgan chorshanba, payshanba, yakshanba. Chorshanbadan to yakshanba kechgacha. Chorshanba 25 bo'ladimi shunda? 25 idan 31gacha, 30 gacha, ha? 25 idan 30 gacha. 30 gacha 5 kun. 5 kun. Shoshilinglar. Bu etgan etmoqchi bo'lgan yangiligim. Yangiligim. Bu gal umuman boshqacha narsa qilamiz-da, xudo xohlasa mana. Mana har mana xaridorlar keladi. Har 20-chi klientga. 19 ta klient xaridor xarid qiladi. 20-si gilam olsa olmasa bitta gilam tekinga. Har 20-chisiga. Klientga. U qanday biladi bu? Uni bolalar, o'g'lim yozib boradi, masalan. Olganlar mana ismini yozdirib ketaveradi, mana yozib boradi. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi. Endi mana bu yerda bu anaqada konkursimizda shunaqa sharti bor. 1 milliondan oshiq xarid qilgan odamni yozib boriladi. Ha, 1 million xarid qilgan odam, 1 milliondan oshiq. 1 milliondan oshiq qilgan xaridni yozib boradi. 19 ta odamdan keyin 20-chisi kirib keladi eshikdan, o'zlari avtomatiki mana. Gilam sovg'a qiladi. Har 20-chisiga. Har 20. Masalan, mana 20-chisiga, 40-chiga, 60-chiga 100-chiga 120, 140, 60-chiga 80 qolib ketdi. Ha, 80 deb chiqib. 80. Har 20-chigada 20-chi klientga mana 5 kun mobaynida nima qiladi? Qaysi gilam? Eng, aha, bolalar o'zlari aytiladi, beriladi u sir. Eng zo'ri, eng qizig'i. Aha. 150-chi xaridorimizga, 150-chi xaridorimizga. Ochman shuni. Yo'q, kattaku bu gilam. 3,5 ga 7 mana shu qalin gilam bonus sovg'a bo'ladi. Tekinga. 150-chi xaridorlarga. Bu yozib borilgan anaqalar tashlanmaydi, hammasini yozib boradi, chestni o'yin bo'ladi. Ko'rsatiladi mana. Yo, bu ham 3-4 million gilami bu? Qancha bo'lsa ham, pul qancha bo'lsa ham mana shu 150-chi xaridorimizga bu. Katta ekan. Shundoq keladi, gilam qolsa olmasa tekinga olib ketadi. Umringizdan baraka toping, Elbek aka. Xalq duo qilyapti aka. Xudo xolasa yanada ko'p sovrinlarni qo'ying. Maqsadimiz xalqni duosini olish, har bitta xonadonga xursandchilik olib kirish. Boshqa niyatimiz yo'q. Boshqa maqsad yo'q. Pul, mol, dunyo topilgan narsa ekanda. Rizq Allohdan. Ha, 100 ta odamdan hatto 100 tadan bittasini ko'rsam aka, shokolad. Bu yerda yolg'on narsaning o'zi yo'q. Mana misol uchun har bitta faqat obunachilar 20-chi bo'ladi, mana tekinga kelib gilam berilayotgan paytda sizlardan bitta iltimos, faqat kamerada mana shu narsani olishadi, olganinglarcha gapirib o'tinglar. Chunki biz xalqqa taqdim etamiz bu videoni.
Buni uyati yo'q. Chunki biz yolg'onchi bo'lmasligimiz kerak. Ko'plar ishonmaydi, mana shuni ko'rsatib qo'ydim. Ochishga keyin. Mana shu keyingi roligimizga mana shu berilgan gilamlarda nechta odamga berilgan, nechta odam gilamli bo'lganini ko'rsatamiz syomkada. Hop, ana qarang, roligimizda. O'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Endi bu yog'i sizlardan. Qancha faol bo'lsangiz, bizlardan qancha shuncha, misol uchun 200 ta odam kelsa, 200 odamdan tasavvur qiling, 10 ta odam gilamli bo'lib qoladi. 5 kunda. Misol uchun 300 ta odamsa, 15 ta odam. Zo'r ideya. Bu umuman sizlarga zarar yo'q, foyda qilsa qiladi, lekin zarar qilmaydi. Keyin umra safar bor, sovrinlar. Umra safarga qo'shib qo'yiladi. U ikkita o'ynaladigan o'sha har bitta odam yozilaveradi. Shans ko'p, do'stlar. Kelib xarid qilganlarda hisoblanadi bunda. Xo'p, Elbek. Mana bu yengiligimiz. Endi narx-navolarni tanishtiramiz, xudo xohlasa. Mana buni yig'ib tashlaylik, chiroyli qilib o'tkazamiz. Yaxshi, yaxshi Elbek aka. Zo'r. Xudo xohlasa, sizlar faol bo'lsangiz, chiroyli-chiroyli ideyalar bilan oldingizga chiqib boramiz. Qani, och Sirojboy. Endi mana to'xtab tur. Bu yerda hozir hali yengi molimiz dushanba kuni keladi, chorshanbadan boshlanadi. Dushanba yoki seshanba kuni molimiz keladi. Narxlarni bitta ikkitasi bilan tanishib o'tamiz. Bu yo'q degani emas. Endi bugun tugaganlardan, misol uchun, bir-ikkita narsa tugagan. U keyingi haftaga bar tayyor taqlab qo'yamiz, xudo xolasa. Xo'p, mana 1.5 ga 2 tizimiz aytganimizdek 200 mingdan. 200 ming so'mdan gilam. 170 ga 2.5 imiz, mana 250 mingdan. Och. Mana 250 mingdan. Xuddi shuni 2 ga 3 lari och. 300 mingdan. 300 mingdan. 2.5 ga 3.5 ochinglar. 2.5 ga 3.5 larimiz to'xtab tur. Unday qo'yib turgan. Ke, o'tmang. 2.5 ga 3.5 larimiz 480 mingdan. Elbek. Bollar bor-ku bollar, bollar. Bollar bor. Lan charchaganda. 480 mingdan. Aka, yordam beraymi o'tib? Mana 480 mingdan. Nega kulasan? Charchading. Mana, ochyor. Ke, Siroj. Kulmasin. Tortish kerak. Xo'p, 2.5 ga turlarimiz mana 530 mingdan. Mana. 530 mingdan. Ko'rinsa bizda jivoy kadr kesilmaydi. Emotsiyalar ko'rasiz Elbek akadan. 530 mingdan. Och. 2.5 ga 5 larimiz mana 700 mingdan. O'sha eski narxni yana tushirib tashlaysizmi? Shu shu. Shu o'sha anu o'tgan hafta qo'yilgan nimada aksiya. Aksiya. Faqat dushanba, seshanba kuni bular boshqacha narx sotiladi. Chorshanbadan amal qiladi. 5 kunda ulgurib qolding do'stlar. O'tgan gal 4 kun qo'ygandik, bu gal 5 kun qo'yamiz mana. Mana. Hammalarni hammasi sizlar uchun, obunachilar. Xo'p. Elbekaga pul kerak emas, duo kerak. To'g'rimi Elbeka? Yo, rizq Allohdan. Hali aytdim-ku. Rizqimizni Alloh beradi. Aytdim, pul kerak emas, duo deb qo'ying. Shu Alloh, shu duosini olsak, shuda aka. Shu o'zi bizga katta boylik. Mana, tushga to'rlarimiz mana. 680 mingdan. Ana. Och. Samarqand hammasi? Samarqand, hammasi Samarqand. Tur turursan, o'ramay tur. Tushga to'g'rimi? Ot. Mana 680 mingdan. Och, ana ko'kni ochyot. 3.5. 3.5mi? Ha, 4da ochyorgan. Mana. 680 mingdan. 680 mingdan. Tushga to'rlarimiz bu. Anvar qancha aktiv? Hop, mana. Buni bundan boshla 3.5 mi? Mana bundan boshla xalaqni beradi. 3.5 larimiz mana. Buni 3.5 larimiz 780 mingdan. O'tgan galgidan yana tushirdik mana. 780 mingdan. 780 mingdan. 3.5 larimiz turishi kvadrat emas. Qayta-qayta to'g'ri ko'plar yozyapti kvadratimi? Turishimi deb. Shu turishi, mana shu daxlatgan ham 780 mingdan. Mana keyin har doimgidek mana 2 milliondan oshiq xarid qilganlarga 2 milliondan oshiq, to 7 milliongacha xarid qilganlar, bo'yak mashinaga komplekt qo'shib beramiz. 10 milliondan oshganga duxobga qo'shib beramiz. Keyin 15 milliondan oshganga mikrovalnovka, 20 milliondan oshiq xarid qilganga televizor qo'shib beramiz. Smart i 25 milliondan oshiq xarid qilganga bitta kiruvish mashinasi. 30 milliondan oshiq xarid qilganga kuxni ugalok. Mana. 3 ga 6 larimiz ochinglar. Odamlar ko'pchilik o'ylaydi, Elbekjon aka deydi, shuncha narsadan bonus qilib foyda bormi? Foyda ko'radim deb so'raydi-da. 3 ga 6 larimiz 1 million 200 mingdan. Foyda bormi?
Allah şuna kaybını yetkara attı, uzunca bilmiyorsun. Allah görüşürüz. Ben 1 milyon 200 lira. Sağolun, bitti gelem gelme, sağolun, bitti gelem satıp, üstüge 300 bin, 400 bin koymayalık, 50-60 bin koyamıza da, abiyomun kubrak satamıza. Halk mazaksın, dua kısın. Zaten arkamıza hiç kim sokmaydı. Şimdi? 1 milyon 200 bin lira. Koçada da hiç tanışıp kolaytmışsınız değil mi? Ota onenge lanet degenden göre, ota onenge rahmet degenden başka gap değil mi bu? Üzeyke, koçada siz tanışıp kolaytın mı? Kimdir bu sen? Ben koçada başta yürümeyim ama aşınıza yürümeyim. Gitti. Üçge yettiniz bana. 1 milyon turizmiyle. Üçge yettiniz bana. Kiyin bana. İn anaka. Böyle kalın soragenlege. Kalın soragen gelemlege. Koçayla onu. Huzur ha, ayak kıyımına çıktım. Mana qalin qalimlar kelamlar boshlaymiz 2-3 lar mana 1 million 200 ni 700 ming dan qo'yib qo'ydik. Ochiq mana 700 ming. 500 ming ketib qo'rgansiz shunda? Mana. Qalin. Ochiq deb. 700 ming dan. Xo'p, mana bu. Bular mana 1 million 400 ni 850 ming dan mana. Ochiq zo'ragan chiroyli. Qalin qalin mana chetlari qo'yishadiklar hammasi. Qo'ych mana buni. Mana bu 2 millionligilar 1 million 350 ming dan. Mən aç. Çıralı gələn ekan bura, zor ekan. Qoq, mən bu. 2,5 milyonlu gələn. Satılğan, 2,5 milyon satılğan. 1 milyon 600 min. Mana. O. Toza akrillə mana. Akrillə bular ha? 100% akrill. Juda ham çıralı ekan. Mana. O. Bu ham 1 milyon 600 min, aç bu. Hop, mən bu 3 milyonlu gələnlərimiz. 2 milyondan polistir bo'ladi. Polistirda eng qalini mana shu bo'ladi. 1 million skit. Originali. Mana. 2 milyondan shoshilinglar. Chorshanbadan yakshanbun kechgacha. Mana. Keyin katta razmerlarga ko'rsatamiz. Katta razmer. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Like bosib kelasizmi opajon? Xo'p, like bosmaganingizga skitka yo'q. Shunda kelyapman. Unda skitka yo'q. Ha, like bos kerak do'stlar. Esdan chiqmasin. Siz like bosib keldingizmi? Xo'p, mana bu. Like bosib kelgansiz? Yo'q, hammani olinglar. Xo'p. Ochinglar mana. 4,5 millionlik gilamlar, 3,5 lar mana. Bonusiga 3 milliondan mana. Yo, ana. Kerakmi sizlarga katta gilam? Mana. 3,5 lar mana, 3 milliondan. Shoshilinglar mana. Och. Mana. 1,5 milliondan har bir latta gilamdan 1,5 milliondan tushirib qo'yganmiz mana. 1,5 million skitka. Bemalol mana narxni o'n qizib ko'rish mumkin. Mana. Chiroyli kerak, ha? Oq haytek. Och. Mana. Bek hamazlar bo'lsa ham bunoqa narxda topish olmaydi mana. 3 milliondan keyin. Mana bular. 100% akril gilamlar mana mana shular. Mana shu 4,5 million, 3 million 250 ming dan. O qalin ekan bu. 100% akril. Mana. Och. Qaytik so'raganlarga mana. Ha, qaytik. 3 million 250 ming, 3 ga to'rlar bular. Och. Bundan ortiq nima bo'lish kerak? Bundan ortiq bo'lmaydi-ku. Tort, tort, o'zingga tortib olgin. Bu nechi bu? 3 ga to'rt. 3 ga to'rt, och. 3 million 250 ming dan. Mana. Tort. Bo'rtib chiqqan ekan, ha? 100% akril, qaytik, mana. Qaytik, mana remont qilganlarga, uylariga mana. Rangma-rang. Mana mana shu 4 ga 5 metrajlari ham bor. Mana. Ochiq. 5. Tort, tort. Ochiq. Ana. 5 kun shunaqa amal qilinadi. Shunaqa narx amal qilinadi, dushanbada yana boshqa narx. Mana bu. 4mi 5mi? Ochiq. 5. Ochiq. Mana keyin polistir qalinlari. 3 ga 5 ha bu. 5 mana bu. To'xtab tur. Mana mana shular gilamlarimiz 5 millionda 3 ga to'rlar. Chista akrilmi? Polistir. Ha, polistir. Polistirda original 3 million 600 ming. 3 ga to'ri 3 million 600. Mana. Och, tort. Nechu? Sportlar sen turmamiz, bu yerga. Och. 3 million 600 da mana.
qalin so'rab 5 kunda ulguringlar do'stlar. Rosa yozishdi mana. Oladigan mart bo'lsa ketdi mana. Ertaga yana qana hech kim topa olmaydi mana. Yana 5 kundan keyin yana 1.5 million 1.5 million so'm minib qoladi ular. Dushanbadan yana o'sha mashina 5 million 4 million 8 sotiladi. 3 ga 5 mana shuni. Och. 3 ga 5. Mana 5.5 millionlik gilamida mana 4.5 million. 4.5 million. 4.5 million boshqa gullari ham bor. Endi hozir vaqtimiz qisqaroq, ko'p vaqt oladi. Chunki u soatlar rolik olishga vaqtimiz ham yo'q mana. Necha bir 100 xildan ortiq gilami? Gilam yo'q, 100 xil emas, 50 xildan oshiq. 50 xildan oshiq. 100 xil hali O'zbekistonda bo'lib 100 xil gilam yo'q. 50 xildan oshiq. Imkon qadar qo'limdan kelgancha mana buni katta-katta razmerlari bor, metrajlari bor. Hammasi skidkaga qo'yib qo'yilgan 5 kun. Shoshilinglar. Olib turib mana shu gapimga javob beraman. Anaqa norozi bo'lmaysizlar, xursand bo'lsanglar bo'lsa duo qilasizlar. Bundan ortiq endi bo'lmaydi. 5 kun. Chorshanbadan yakshanba kechgacha. Shu 25 dan 30 iyungacha. Xullas, adres so'rayotganlarga yana bir bor tanishtirib o'tamiz. Mana shu Abu Sahid yangi qurilgan masjidi qarama-qarshi tarafida yo'l bu yoq betida 3 etajli Grand Plaza mebel magazinining podvolida. Tushunmaganlar uchun yana shu videoni rolikni tegib telefon raqamlarini qoldiraman. Bemalol telefon qilib, lokatsiya, adres so'rashingiz mumkin. Bemalol nima qilish beradi. Shu gaplar Elbek aka yangiliklar. Bundan ortiq Navoiyda misol uchun kelgan xaridorlarga bolalar qo'pollik qilsa, menga uchrashinglar mumkin. Imkon qadar bular yaxshi bolalar, hech kimga qo'pollik qilmaydi, chiroyli tushunadi. Eng aytilgan narx ustiga qo'yilmaydi. Shu aytgan narxda sotadi. Video bilan kelinglar do'stlar. Shoshilinglar. Ishlab qomat Elbek aka salomatlik. Yaxshini ko'rishingiz do'stlar, sog' bo'linglar. Abu Sahayn podvolidan Elbek magazinidan mana mana bu gilamni yutib oldik. Baraka topsin, iloyo klientlari ko'p bo'lsin, umrligi uzoq bo'lsin. Nima niyatligi bo'lsa, niyatligi yetsin. Yana shu yerga kelib gilamni olib ketish nasib qilsin. Yana kelib olib ketadi. Yana tushdi gilamni kerak. Sog' bo'linglar. Yana sog' bo'lsanglar, duo qilaman hozir. Yaqin, tana sog'lig'i xotirjam, yana qilsin. Qatorimizdan xato bo'lmaydi. Ilohim qo'shganinglar bilan qo'shar qaringlar. Yaxshi to'ylar qilinglar, biringlarga ming bersin, topgan tutganinglarga Xudo baraka bersin, savdolaringizni rivojini bersin. Alloh haqqiga salomat bo'ling. Boshqalar ham keladi lekin. Xudo xolasa. Men sizdan roziman. O'zingizga xursand qildim. Xursand qildingiz. Assalomu alaykum, hurmatli ushbu reklamani tomosha qiluvchilar. Haqiqatdan ham biz mana shu gilamni o'zimizni kommentariyamiz hamda to'rtta she'r orqali yutib oldik. Bu haqiqiy ekan. Haqiqatdan bular gapi rostligini mana men hozir o'sha yutuqni olib ketish uchun o'g'lim bilan keldim. Meni o'g'lim meni akkauntimdan chiqqanligi uchun o'g'limning familiyasiga chiqqan edi. Mana kelib o'zim o'sha gilamni yutuqni olib ketish uchun kelib turibman. Mana guvohimiz turibmiz. Sizlar ham shunga harakat qilinglar. Hammalaringga omad yor bo'lsin. O'zlaringizni omadlaringizni shu orqali sinab ko'ringlar. Bu yerda juda chiroyli gilamlar bor ekan. Endi to'y qilish arafasidaman. Endi qolganini o'zim olib ketish niyat qilib qo'ydim. Xudo xolasa to'yda. Sog' bo'ling.